Kechirasiz, necha yoshsiz? 17. Okey, sizga 17 sekund, to'g'ri? Va mana bu gamburger ham sizga. Agar bu gamburger qanaqa bo'lsa ham 17 sekund ichida yeb bera oladigan bo'lsangiz, qo'limdagi AirPods sizniki bo'ladi. Tayyormisiz? Давай. Ketdik. Yeya olamizmi? Yeya olamiz. Okey, tayyormisiz? Tayyor. 1, 2, ketdi. Uy! 5 sekund 3 dan 1ni yedilar. Значит, yeya oladi. Давай, давай. Ikkita tishlang bo'ldi. Uy, o'zi yarmi ketdi. 10 sekund. 17 sekund. Okey, men sizga yana 30 sekund vaqt beraman. Дальше yeb keting, okey? Nimadir deng? Yo'q. To'ppa to'g'ri. 30 sekund, 17 sekund vaqtingiz bor. Bo'ldi, yana jiddiylashyaptilar. Okey, stop. 48 sekund. Yana bitta gap aytib yuborsangiz bo'ldi kameraga qarab. Kechirdim. Tushunmadik, lekin to'ppa to'g'ri. 48 sekund. Tabriklayman. Yutqizsiz. Shu yerda yana bitta shans beraman sizga. Bitta savol beraman. Agar to'g'ri javob bera olsangiz, gap yo'q. Baribir sovg'ani olib ketishingiz mumkin. Bizga подписка bo'lganmisiz? Yo'q. Agar bo'lganingizda gap yo'q. Baribir sizniki bo'lardi. Yana bitta narsa, okey? Hozir ko'zimni yumaman va 10 gacha sanayman. Agar 10 gacha siz menga подписка bosa oladigan bo'lsangiz, baribir sovg'a sizda qoladi. Bilasiz nickname? Yo'q. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bo'ldingizmi? Vuy! Подписка tashlaganmiz. Okey, oldimizga.